570 dolarga polni kompli yotoqxona mebel hozir sizlarga sifatini tekshirib ko'rsatib beramiz. Tepasi kalitda shilinmaydigan, kromkalari chiqib ketmaydi. Bemalol mana sifatini sinaverasizlar. Eshiklari vakuum shanel o'zi yopiladi. Ya'ni Muhammad akamiz sizlarga yotoqxona mebellarini ko'rsatib o'tkazyapmiz. 3 yil garantiya. Matrasga iki tomonlama oldi orqa do'stlar. Bunaqa sifatdagini topa olmaysizlar. Nimani hisobiga arzon do'stlar? Vodiy bo'yla dastakasi ham tekin ekan, ichida ekan 570 dollarda ichida. Ya'ni bu mebellar Muhammad akamizni o'zlarini sexlaridan chiqardi. 8 yildan beri o'z sexlarida mana shuni yotoqxona mebellarini ishlab chiqarar ekanlar. Video davomida oxirgacha tomosha qilinglar. Sizlarga polni qanaqa turlari bor, hamda sexga boramiz, ish jarayonlar. Kuniga 5tadan mana shunday turdagi, ya'ni yotoqxona mebellar yasalar ekan. Sizlarga ko'rsatib o'tib ketamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sizlarga yaxshi kelinglar. Ichimizdagi rahmatlarga shukr. Muhammad aka, yotoqxona mebellar bir-biridan go'zal. Men to'g'risi shu uylarni bo'pman. Ertaroq bilganimda aka sizni mebelingizdan olardim, chunki ish sifati zo'r ekan. Hamda matras ham garantiyali ekan do'stlar, 3 yil. Boshlanishdan tanishtiradigan bo'lsa, bir boshdan ko'rsatib ko'taylik. Batta har xil ko'rinishdagi ekan-ku. Shunaqa. Mana shu yotoqxona mebelimiz. O'rtasi oynali ekan. Hamda o'rtasi, chekkasi, yon qismlari ochilar ekan aka. Xo'p, shkafimiz 3 qanotga bo'linadi, 6 eshiklik. 3ga bo'linadi degani uyga kirib chiqishga muammo bo'lmaydi, buzib yurilmaydi, chachib yurilmaydi, o'zi 3 kattadan bo'ladi. 2 chekkasi vishilka, bu tomoni musko, tepada bosh kiyim qo'ygani. O'rtasi polka. Polka. To'rtta polkasi bor o'rtada. Oshamoshalar ham aytganimizdek vakuum ishlangan. Bu chekkasi ayollarga uzun kiyimlarga moslashgan, chekkalariga ro'mol shunaqa narsalar ilib qo'ysa bo'ladi. Shuni zo'r qilsinlar aka. Hoya. Shkafni razmeri aka 2,5 metr bunaqasi joylanishi balatiga 220 joyga tushadi. Aytganimizdek 3ga bo'linadi, muammo emas uyga kirib chiqish. Keyin do'stlar, bu zakaz qilishadigan bo'lsa uylariga borib, bunday qimmatlamani zo'r qilib o'rnashtirib berasizlar. Shu ham tekin bo'ladimi ichida? Ustanovkasi ham, yo'l kirasi ham tekin, vodiy bo'yicha. Qoya. Endi bu faqat ko'rinishga terib qo'yilgan. Shunaqa. Bu trimosi, yotoqxona kampligimiz trimosi. Buni razmeri aka 1,5 metrga balati 180 joyga tusha oladi. Chekalari, atroflari diodlari bor, parfyumlar terganda bemalol o'zi yoritib beradi xolisi. Ikki chekkasi eshik. Eshiklik. O'rtasi 3ta tortmasi bor. Tortmalarni ham tortib ishlata oladi, qo'lga chiqib qolmaydi xolisi. Yaxshi, chekalari polni aytganimizdek zavodskoy kromkalari. Tortmalarni ham, aralonlarni ham polni stanovda bosilgan kromkalari ko'chib ketmaydi. Mana hammasidan o'ylab sexda bor ekan-ku aka. Hoy, mana qaranglar, ruchkalari ham qanaqadir tilla rangli boshqachasidan yana aka. Ruchkalari ham chekadagi fotonlarga moslanib qilingan xolisaki. Ana bularga. Buni do'stlar, mana uyga o'rnatishgandan keyin bitta artadigan bo'lsalaring, mebellar holati shunaqa ochib beradi. Xolisa. Hamda hozirgi zamon talabi ham modniy ekan mana. Xo'p, spalniga shuni tushar ekan. Spalnigimiz akida 2ta tumbichkasi. Tumbichkasini bitta qilib qo'yganmiz, addenni qilib qo'ysa ham bo'ladi. 2ta tumbichka addenni bo'ladi. 2ta tumbichka. Razmeri aka uni 280 bo'ladi 2ta tumbichkasi bilan. Agar spalnikda o'zi bo'ladigan bo'lsa, 175 joyga tushadi. 2ta tumbichkasi bilan 280 joyga tushadi. 280. Matraslar aytganimizdek 3 yil garantiya, ortoped, yaxshi matraslar. Taylarida keyin plus somdalari bor, qishki yozgi kiyimlarga. I, mana shu zo'r ishlanibdi aka. Qo'yib qo'ysa bo'ladi aka. Ichki yerga prosto narsa ishlatilmagan, taylarga ko'rinmaydigan joyga ham o'zini materiali qanaqa bo'lsa, taylarga ham shunaqa material. Uchta bitta sakravar Mahmudjon. Yo'q, mana matras ustida. Oyoq kiyim bilan chiqib qo'ying. Bemalol, bemalol. Sifatini tekshiramiz. Bosing uka. Boshim tegib qoladi. Hatto uylansam, akadan mebel olaman. Chister ustam aka, siz uylanib bo'ldingiz. Bo'ldi, tushuning. Sifatiga qo'y, lekin. Demak, uzunligi qancha bo'lyapti? Matrasda aka 220 uzunligi. Bunaqasiga eniga 170 bo'ladi. 170. Spalni joy egallashi 280 ga 225 joyga tushadi. Hozir bu qora rangli ekan aka. Xo'p, buni malochni rangi qilsa bo'ladimi? Polni mal xolagan svetida qilib beramiz. Hozirgi eng yaxshi ketayotgan, eng nima deydi, ommabop ketayotgan svetimiz mana shu kombinatsiya bo'lib. Xolasa bir xilda malochni, xolasa bir xilda seri ham qilib bera olamiz. Xo'p, bu kompleymiz aka malochniga qora ishlangan, xuddi shu kompleydi. Yana boshqa sveti bor, dubzalatoy deyiladi. Mebelning svetiga qora ishlangani ham bor. Buni ham razmerlari xuddi shunaqa, bir xilda 2,5 ga 220. Shkaflar 3ga bo'linadi.
terim olsa, tummalar yani hemen yok, bir kılıklı halısı. Hayır, bu yam şimdi kana kadar okuyacağın çekeleri bu meybelini görüşeken. Şunaka. Bu yam kana kadar özüge yarışa açılıp durup da. Özüge yarışa bir yam. Bu şunaka balantıra turadı mı? Yok, pasayar. Peki bunu biz özümüz kötarıp koyduğumuz, hana girgenin hemen yok, ten yeri getirdi. Mustahkem öyle, Tayden 3 lagası var, 3 lagası yani ten yeri getirdi. Hazır o şanda bana boyu, yanında tumma bilen bir kılık oladı mı? Yok, yok. Aşkan ne bozsa şimdi ne pasaya da ki? Maşta da öz acıda duruyordu, pas balat olu acıda duruyordu tumbas. Çınarlı. Maş görünüş, utta şu görünüş, pas ki pasaya bir kılık olan. Doğru da, yani kızgıcı değil mi? Aynı görünüş var. Yok diyor, aynıları var atrafı da. Yani bu fason içi aki? Hop. Bu fasonu aki şikafı da trimosta farkladı. Tum miçkesi yani adlenni bu yani. Bazı adamlar bunu kadar tum miçkesi yanı tutursa cahiyi sığma yaptı de. Yani böyle yaptı. Doğru. Tum masanı adlenni bu yaptı. Tum basa yani tepesi de aynı alakaya sveti bu masa gene mi yoksa? Sveti bu meydan. Tagi buladı tepede sveti bu meydan ki. Yani benimce aki bu yani devalge takap duru koyuşka masla gene doğru mu? Eğer bunu yani şuna kılın ediyorum bosa bu ortada duradı. Aha. Düşmeye kalatı ya resmede. Bu köpçülüğü hayatı yaptı, biz üyünü erkek ile remont kıyarlar buladı, cahiyi, spenli yemezler. O tunbası bulan buladı yemezler, düşme yaptı da köpçülüğü ahimçünün tunbasını adlenni varyantı kıpı uyuyamız hake bunu. Doğru, öyle tunbası. Spenli yemezler, aç tunbadan adlenni taşkarı, bu 75 cahiyi uçuradı. Etkenimizin matrasları iki tam olanı. Bu trimos da yani farkı var onun yakalan yani. Onun trimosu 1,5 metre, bununki 1,5 santimetre işlenge. 3'te tartma, onların atrafı diyotları var, çekerler yemezler. Sekret joyları var, safe'ları var, işte folke'ları var. Yani aylantırıp veriyen bu hani? Uzun kıyımlarla maslaşıp oladı. Yani özünü körsete oradı. Sekret joyları bir yani, özü gelişi. Tamam. Ki yani bir de ben körgenim, o sekret joyları yani esimle düşüp etti. Bana bu tamamı var. Ne çıkıp durup, ne kredi yani, tele takan çağırıyor. Bu ne hoşuna kısa var? Kısa buladı. Zakaske? Zakaske kısa buladı onu kahvaltılarını. Siz aytganingizdek tepasini o'zini ochilar yoqib bersam ular kirishkasini. Bu o'rtasi aynan bo'lgan ekan-da. Bu shkafi anaqa surmali kupeli variant deydi. U nari undan oldingiz eshiklik edi. Buni o'rtasi polka aka bunda ham. Tepada seyf bor. 3-ta 4-ta polkasi bor. Seyf. Xo'p, bir tomoni bunda ham o'tta shunaqa musko, jenski alohida vishilkasi bor. Tepada bosh kiyim qo'ygani vishilka. Keyin asosiysi aka shkafni razmerini eni ham chuqur 60 sm ishlangan. Hali paltolar kurtçuk ülkelerini ilgilendi ama eşiği diyorsa eşiği hala kıpamaydı. İçi hem çeyin çukur işlenge. Ağzı çukurlu diyelim. Bana bu 60 doğru mu? Çukurlu 60 santimetre işlenge ki. Benim ola palto, ton, şuna kadar nasıl ilip olsayan o eşiği diyorken izi hala kıpamaydı eşiği. İşlenge çukur. O zaman bugün vakayan ehteme, yani bazarda ayanında 55 idi. Kege, matrasa yaxshi chiqmadi. Bu endi ikki tomonligagina garantiyali. Men o'zim boshqa qildirdi. Xudo xolasa aka behijolat zo'r matras. Biz ham qilganmiz siz aytgandek oldin 3-4 yil oldin oddiy matras ishlatardik. Zalba ko'p tushib ketgan hisobiga matraslarimizni hozirgi paytga ancha yaxshi matraslar qilib qo'ydik xudo xolasa. Keyin o'zimdan shaxsiy fikr aytaman do'stlar qarilar. Bu ruchkaligi, bu kupenisi. Kupeni qanaqa joyga qo'yilar ekan, ya'ni joy torlab tor bo'ladigan bo'lsa, bu eshik ochiladi, ochilish hisobi bor-da, bu ham joy egallaydi. Joy egallaydi. 45 santimetr joy egallaydi bu ham ochilgan. Bu kupeni joy egallamaydi. Men o'zimga kupeni qildirganman. Endi uylanganimga 1 yil bo'ldi. Shuni o'zimda bo'lgan voqeani tajribalar sizlarga aytib o'tib ketyapman. Keyroq bo'ladigan bo'lsa, eshiklik ham yaxshi. Shunda qanaqa dedi? Bu xuddi shuni maloshni rangi ekan aka. Xuddi shu kompleksimizni maloshni rangi. Buni ham spaning tayyor sandiqlari bor. Endiroq ko'rsatganimizda yarim metrli sandiq bo'ladi. Qishki kiyimlar. Qishki kiyimlari yo, fasllik kiyimlari soppa yoradi. Buni ham trimosi shunaqa aylanadi. Yonida polka, seyflari bor. Yana aylantirib bo'lsa oyna bo'lib foydalansa bo'lar edi aka. Oyin. Mana. Shunday qilsa yopiladi. O'rtasi polka. O'rtasi bunda ham seyf xuddi shunaqa. Buni sizchanki? Ha, bu kompleksimiz aka spanlisi, bosh tomonida spingalarda farqi bor, shkafida farqi bor. Trimolari ham bir xil ishlangan, tatumbasini tagi ham bir xil. Prosta spanlisi bosh tomonida spingasi ularda bunaqasiga pastga tushgan, bunda uzunasiga ketgan. Aytganimizdek chekalari hamma joyi zavodsiz ko'kromkalar edi hozir. Hozir qaranglar, e'tibor berib qolinglar. Bu yonmachasi, bu mana tikka ko'ryapsizlar, tikka ketgan ekan. Endi trimosda nimasida farqi dedingiz? Trimosi aka birinchi videodagi bilan trimolari bir xil xudo xolasa. Bitta aylanadigan trimoyimiz bor, 3 ta tortma.
çekersin eşiğliği var. İki kıl trim oyumuz var. Bunun yanı iki kıl sveti var. Bunu hazır fasonu pülü de farklıydı mı? Kıymetli mi? Yok, hakikaten pülü bir kıl. Daha olası hemen kampleyimizi pülü narkı bir kıldı. 570 dolar vadi böyle. Stafiyası içi de, son ofkası içi de bu halısı. Bitti sırda ayçi bölendi mi? Ya ki bu sırma ayçi siz bana alıp satarlığa bari veremem dediniz. Andıcan, hemen gel, ponni, andıcan ki tarikat hemen dediniz. Ne çipli satış yaptı ki? Hop, ayçi şimdi uladığımı narkını... Tahmini. Tuğla. O zaman sırda ayçi uladığını. Satış yaptı hiç ama yanında bir 50 dolardan aşağı rast. Farklılar ki bizden göre. Hiç bana geldi. Hiç bana geldi? Hiç bana geldi. 50 dolara aşağı farklılar. Yani bu bizi bilmemiz şimdi. Konuşarken olsa 150 yapacak. Şimdi o adam yakara satış yapma ki. Bizde birinci kol işler çıkarış daha olası. Narkı daha olası bir kıllı. Onun da yengeyem aşı narkı, bir de yengeyem aşı narkı daha olası. Dostlar videoda görüyorlar. Sekşi otağımız hazır meybeli işler çıkarılış, kanak işler çıkarılardı. İş jarayonlardan o'zlaringiz tomosha qilasizlar. Endi qarang, uje telefon qilyapti, modelidan tanladi. Keyin ko'pchilikda muammo bo'lishi mumkinmi? Videoda qabas ekan, rasmda qabas ekan. Yo'q, aka, unaqa muammo xolis bo'lmaydi. Bunday narsa. Agar vodiy bo'yicha bo'ladigan bo'lsa, bizga nima deydi? Erkaklik lazı deydi-yu, lazı ustun bo'lsa, zakalati ham kerak emas. Uyiga yetkizib, olib borgandan keyin qolgan pulini sana bera oladi. Taş narsani o'zi boradi. Ko'rib olib, hamma yog'ini tekshirib olgandan keyin pulini sana bera oladi. Demak, do'stlar, mana zakolat ham kerak bo'lsa ekan, telefon qilasizlar, shuni uylarga olib boriladi, o'rnatiladi. Beradi. Qolgan shaharlarga qanaqa bo'ladi misol? Xo'p, aka, vodiydan tashqariga hozirgi vaqtda 700 ming so'm, 800 ming so'm atrofida yo'l kira olinyapti. Toshkentga bo'lsa 300 ming so'm qo'shilyapti xolos. Voha tomoncha. Voha tomonlarga bo'lsa 700 ming, 800 ming atrofida olib ketyapti sizlar. Olib ketdi. Imkon bor ekan, olib ketdingiz. Yig'ilgan holatda bormaydi-yu, qapachka holatda, upakovka holatda olib boryapti, 700 ming so'm, 800 ming so'm o'shchasi bilan o'zlari yig'dirib oladi. Biz tayyor qilib beramiz. Demak, aka qarindosh urug' bilan bitta gaplashib uylanadiganlar yaqin bo'lsa, ikkitasi ham yaxshi ekanda, ya'ni yo'lkira tomonda bitta olib ketadi-yu. Shunaqa, shunaqa. Hoy. Endi do'stlar, sexga o'tamiz, sexdan ishlab chiqarish jarayonlari tomosha qilasizlar. Mebelda Muhammad alakamiz bilan qani ketdi. Mana do'stlar, Muhammad alakamiz mebel sexiga keldi. Endi Muhammad alaka joyda qani tofosa bo'ladi mana shu yerga keldi. Joyimiz, adresimiz Andijon shahar 80 metrlikdan kirishda mana bu ko'chadan chiqarib 80 metrlik ikkinchi svetofordan kirib kelsa o'zi bitta yo'l asosiy yo'l, bitta yo'ldan olib keladi. Yo'lni bo'yida. Yana to'laroq manzil Dalvarzin Layla uy deyiladi, mana bashnamiz bor, Layla uy deb bashna bor. Shu yerdan kirib kelishga yo'lni bo'yida mana. O'ng qo'lda Layla uy. Mana bashtani yonida shunday kelasizlar. Andijon shahrida o'zidan ichkarida ham mana yo'lni bo'yida ishlab chiqarish. Endi ichkariga kirib ketyapmiz do'stlar. Ya'ni mebellarni qanday ishlab chiqarilishini tomosha qilasizlar. Muhammad aka nechilar beri chiqarasizlar? Xo'p, ishlab chiqarishimiz aka xudo xolisa bir 8 yildan oshdi xudo xolisa ishlab yo'limizga. 8 yildan o'tdi. Shundan beri ishlab chiqaramiz xudo xolisa. Ichkariga kirib ketyapmiz. Endi sexda faqat yotoqxona mebelmi, boshqa turdagilar ham? Hop, hozirgi paytda asosan yotoqxona kompleytlar ishlab chiqaryapmiz. Zakasiga qarab, qanaqa mehkidan tashqari yotoqxona kuxnalar bor, perexoshkalar bor, zakasiga qarab chiqara olamiz, xudo xolisa. Hozirgi ishimiz asosan yotoqxona kompleytlari. Yotoqxona. Do'stlar, hozir polni ichkariga obzor qilamiz. Bir boshdan kirib ko'rsatib ketyapmiz. Endi ish bitayotgan chala holatdagi ko'rinishi bu. Qolganlari mana zagatovkalar aka. Bu ishlarimiz endi standart bo'lan hammasi bir xil. Ha, bular hozirgi standartda ishlarimiz. Razmerlar ham bir xil standart. Razmerini katta kichik degan odamlarga yoqtirgan odamlar rangini, razmerini xohlagan razmeriga, rangiga chiqarib bera olamiz. Hozir bu nechaga necha standart? Bu shkaflarimiz hozir 240 ga 215 balandligi 3 ga bo'linadi. Uyga kirib chiqishlarga ham qulay, hali butun bo'lib buzilib eshiklarga sig'may qolmaydi. Bu chekka saddenning, u chekka saddenning o'rta saddenning bo'linadi. Bitta. Hozir telefondan tayyorlanganimni ko'rsatsa bo'ladimi shuni? Bo'ladi, bo'ladi, rasmlarni ko'rsatib beraman. Stop kirishlar, men ichlarini afzal qilib ko'rsatib beraman. 1 2 3 4 ta, ya'ni o'ng tomonda polka bo'lar ekan, chap qismda ham xuddi shunaqa. Ya'ni bitta kelinga, bittasi kuyovga bo'lyapti polka kiyim qo'ygani. O'rtada menimcha kiyim ilgani, to'g'rimi aka? Ha, kiyim ilgani polka, sefi, eshigi ikkita oynadan zerkladan iborat bo'ladi. Kupeli variant, yoqqa-yoqqa surilgan. Yomachas, ha? Rasmlari ham bor, ikki xil variant. Setda o'chiraman do'stlar, mana.
qora maloshiga qora ishlangan i dubzalatdagi shkafi ikkita tonni chiqasi spalniga trimosi. Trimolari ham bu holatda go'zal ishlangan. Yonboshlari aylanadi. Kengilar uchun maloshning sveti ham bor. Nechta rang qilyapsizlar hozir? Hozirgi paytda 2 xil rangi bor, 3 xil fasoni bor. 3 xil fasoni. Fasoni nimasi bilan farq qiladi? Xo'p, shkafida farq qiladi. Shkafi 6 teshikligi bor. Keyin 3 teshikli kupeligi bor. Keyin bu variantimiz bor. Ikkala chekasi eshikli, o'rtasi kupeli varianti bor. Shular narxi bir xil bo'lyaptimi? Fasonning gaplarimiz narxi bir xil hammasini. Uchalasini ham narxi bir xil, rangi ham o'zgarsa ham bir xil bo'ladi. Razmeri sal kattaroq, kichikroq, ular ham narxi bir xil bo'lsa. Shular hozir ichkariga yo'l olsak, qolgan ma'lumotlarni beramiz. 3 xil fason. Fasonlar faqat kupeningmi aka yoki eshikli ham bormi? Kupeli varianti ham bor, eshikli varianti ham bor. Kupeyga eshik yallashgan, ikkala chekasi eshikli, o'rtasi kupeli varianti ham bor. 3 xil varianti bor. 3 xil rangi bor bitta shu ishlarda. Oho, zagadovkalarigina. Ijaroni ketyapti. Nech kishi ishlaydi aka batta? Xo'p, ishxonada aka hozirgi paytda 10 ta odam ishlaydi, xudo xolasa. 10 ta odam. Yotoqxonasi mana yaqinroqda ko'rsatilgan holati. Oyna bo'lar ekanda, ha? Chekalari yo'q deyo oyna. Qizg'ichroq. Bular yana do'stlar ishlov beriladi. O'zi hech qanaqa holatda bundan holatda bo'lmaydi. Stress qog'ozlansa kerak aka. Ha, ha, shunaqa aka. Trimolar tayyor bo'lgan holatda aka. Trimosi. Trimolar zakat ofchalari bo'lyapti. Bu qani ochiladi trimosi. Bu tepadan qatirib qo'yganmiz. Aylanadi bunaqasiga. Ha. Bunaqasiga aylanadi. A, tuvalak bo'libmi? Orqasi polka, tepa ichlarida seyflari bor, aylanadi. Oh. Bular uchun bular 3 ta tortma, chekalarini qisdan o'rdaboslar, kromkalari qo'yib, kromkalar edi, ko'chib ketmaydi, shilinmaydi, bahosi chiqib ketmaydi. Oynasi atrofida ham diodlari bor, atroflari diodlari yonadi. Sveti bo'ladimi? Tayyor bo'ladi, yonadi. Bular ham shu tayyorlayotgan holatlari. Bir kunda shunda nechta bitadi har kuni? Xo'p, hozirgi paytda yotoqxona komplektlar 5 komplekt kirib-yapmiz, bahosi. Kuniga 5 komplekt. Kuniga 5 komplekt bahosi chiqib boryapti. A, demak, bir oyga hisoblaysiz 150 ta bo'layaptimi? Shunaqa. Shunchasi qayerga ketyapti? Hozirgi holatda shu asosan Farg'ona, Namangan, Quva, Andijon. E, biz Farg'onaga ham berasizlar. Farg'onaga ham beramiz. Keyin qayerga ketadi Farg'onani? Magazinlarimiz bor. Farg'ona shahar o'zi har xil. Kutarma oilalarga-da. Keyin asosiysi magazinlarga. Buxoroda, Samarqandda, Toshkentda magazinlarimiz bor. Magazinlarga chiqarib beryapmiz. Namanganga ham dedingiz, ha? Namanganga ham chiqaramiz. Namanganda o'zimizning magazinlarimiz ham bor. Namanganga Chus shahriga o'zimiz magazin qilganmiz, u yerda ham ishlarimiz bor. Qoyil, men bilmagan ekanman. Ko'p mebellar, ya'ni Andijondan kelishini bu tomoningdachi. Bu yerda tummichkalar yig'iladigan joy. Ha, tummichkalar. Hamma narsani bo'lishib olgan ekan sizlarda. O'zining adenni ishchisi bor, o'z adenni tayyorlaydi. Bu yerda tummasi, trimosi, tashqarida shkafi, boshda spanninglar tayyorlanadi. Mana tummasi. Ikkita do'stlar. Ichkarisini ochadigan bo'lsak, ruchkalari ham zo'r ekan. Yangicha fasonda bo'lar ekan. Keyingi xonalarchi aka? Tashqarilari stanov aka. Kesadigan stanov, ha? Ha, kesadigan arralarimiz u tomonda. Materiallar keladi, bu yerda kesilib, gradusiga qo'yib, ha, kesilib chiqib tayyor bo'ladi. Bu tomonichi aka? Bu tomoni shunaqa osha-mosha tushiradigan stanovlar bu yerlarda ham zakatovka bo'lyapti. İyi mana bitganimi tummani? Tummani bitgan holati, ha. Tepasi sinligi bo'ladi. Mana. Buning ham atroflari diodlari bor, yonadi, spanning atrofida turadi. Zamonaviy usuldagi. Matraschi akami u matraslar? Matraslari ham aka yaxshi matraslar, xudo xolasi xizmat qiladigan. Ey, hormanglar. Bu hozir shu 570 dollarli mebelimizga qaysi matras qo'yiladi? Mana shu matraslarimiz beriladi. Ma'lummi? Ikki tomonlama matras. Ikkala tomoni ham bir xil, oldi ham orqasi ham bir xil bo'ladi. 172 220 razmerda bo'ladi, aka. Unda xolisi. Yo'q, hozir 570 dollarli ikki tomonlama matras. Ikki tomonlama matras bo'ladi. Ikkala tomonini ham ishlatsa bo'laveradi. Qoya. U yoni boshqacharoq shakliga. Har xil keladi, aka. Gullarda farq qilib qoladi matrasda. Ba'zida oppoq keladi, ba'zida gulli matras keladi. Ichi bir xil lekin. Ust ko'rinishida farq qiladi, ichi bir xil bo'ladi. Sifat qanaqa buni? Sifati xudo xolisi behijolat, yaxshi matras aka. Mana. Bu ham shundanmi? Bir xil hammasi bir xil. Yakkaligi. Mo'lari nimachi? U demak, havoni almashtirgani bu yerdan anaqasi bo'ladi ichida. Ha. Yakkaligi spanillar matrasimiz. Endi
Bazı gelir ancak katlara razı verenler halası mümkün değil. Bana vese brüzdigir mekili haliyle. Ha, onu kalayı özellikle aslında matras kıveremiz. Narxiga az yine qo'shiladi. Bu matrasimiz olayotgan narxiga u razistasini qo'shib qo'yamiz aka. Hozir bu necha kilogacha odamga? Bu 90 kilo, 95 kilogacha xizmat qila oladigan matras. Undan oshig'iga o'zi aytadigan bo'lsa, zakasini qildirib beramiz matraslarni. Hoyil. O'zi aka, mebellar biror narsasiga matrasmi, kafolatmi nima bo'lishi mumkin? Bormi, yo'qmi? Matraslarga garantiyasi bor, 3 yil garantiya beradi aka, xudo xolisi. Siz aytgandek, Vesti odam ishlatadigan bo'lsa, 3 yil xizmat qila oladi, xudo xolisi. Ha, o'sha Vestidagi. Ha, o'sha Vestidagi. Undan uyog'iga aytib deyilsa, matrasini undan ham yaxshiroq qilib tayyorlab beramiz, xudo xolisi. Qoyil. Mana do'stlar. Sexni ichi mana shu holatda chiqib ketar ekan, tayyorlari. Endi qarang. aloqaga chiqishyapti. Farg'onadan, Vodiydan zakaz qilyapti. Bir dona endi olishadi-yu, uyga xonadonga. Qanaqa bo'ladi chiqarib olish? Xo'p, Farg'ona Vodiy bo'yicha aka dastavkamiz bor. Yetkizib oborib o'rnatib berish dastavkamiz bor. O'zimiz borlar bor, o'zlari chiroyli qilib yetkizib oborib o'rnatib beradi. Faqat hol uy bo'lsa, o'zlari olib kelib o'rnatib beradi. Agar domlar bo'ladigan bo'lsa, yordamchi bersa, o'zlari tashishgani. Endi ikki kishi bilan va domga tashib bo'lmaydi, o'zingiz bilasiz uni. Hozir bu tayyor holatda ketadimi? Zakaz qilgan odamga yoki o'sha yerda yig'iladimi? Tayyor holatda ketadi. Spalniga ham, shkafiga ham, trimosiga ham tayyor holatda boradi. Bitta ustanovchik bola borib, olib kelib chiroyli qilib joylab beradi o'zlari. Bu muammo emas, buzilib yurmaydi, chachilib yurmaydi o'zi. Shkaflar ham denlardan uchga bo'linadi. Uylarni bu uylarga sig'ib ketaveradi. Hani muammo bo'lib sig'maydigan holati yo'q. O'zlari borib chiroyli qilib joylashib beradi bolalar. Zakalatchi qancha olardi? Xo'p, zakalatlar aka vodiy bo'yicha bo'lsa 30% zakalat olyapsiz hozirgi paytga. Agar o'zimiz Andijondan bo'ladigan bo'lsa, muammosiz yetkazib boramiz. Qolgan pulini ko'rib olib, hamma yog'ini tekshirib olib, videoda qanday aytilgan bo'lsa, sifatda shunday bo'ladigan bo'lsa, pulini sana bera oladi, xudo xolisi. Behijolat deyapti. Videoda ko'rsatib, o'rniga boshqa narsa olib borish yo'q. Qanday bo'lsa, shunday boradi. Ko'rib olgandan keyin qolgan pulini sana bera oladi. O'zimizdan birinchi qo'l ishlab chiqarish, hali nima deydi? Magazin emasmiz, boshqa olib sotar emasmiz. Hamma narsasini mana noldan o'zimiz kesyapmiz, o'zimiz kiromga qilyapmiz. O'zimiz bolalar yig'yapti. Qanday ko'rsa, shunday yetkazib olib beramiz, xudo xolisi. Hech qayerda o'zgarish bo'lmaydi. Voy. Do'stlar, mana aloqaga chiqmoqchi bo'lsalaring, ekranda telefon nomer Muhammad alakamizniki. Behijolat yosh uylamagan akalarimiz uchun bo'ydoq endi, ya'ni sizlarga bu narxda mancha topilmasa kerak. Do'stlar, hisobni olinglar, bu yer sex. Mana shu yerdan optim narxda olib sotarlarga chiqib ketiladi. Shuni hisobiga bu narxda ko'ryapsizlar. Atak magazinga chiqadigan bo'lsalar, bu narx eshitish ham qiyin, yaqinlashish ham qiyin, ya'ni bu narxga. Ya'ni 570 dollarga dastavkasi ichida bo'lyapti. Vodiy. Vodiy bo'yicha dastavkasi. Vodiy. Vodiy bo'yicha dastavkasi, ustanovkasi ichida. Do'stlar, sog' bo'linglar, salomatda bo'linglar, keyingi videolarimizda ko'rishguncha.